Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve la akibatu lil muttaqin. Essalatu vesselamu ala sayyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Jang maydonidagi musulmonlarning musla qilganligini aytib o'tdik. Müşriklar qiladigan mana shunday bir ishlarini qilib ortlariga qaytib ketishdi. Müşriklar Abvo degan joyga yetganda qo'shini to'xtadida o'zlariga o'zlari to'xtanglar. Biz nima ish qildik? Muhammadni o'ldirmadik. G'anima o'lja olmadik. Madinani fath qilmadik. Nima ish qildik? Biz hech narsa qilmayapmiz. Ortimizga qaytamiz deb qachlikka harakat qilib qolishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bu xabar yetib kelgan paytda musulmonlarni mushriklar orqasidan quvib chiqishlikka chaqirdi. Ya'ni qo'shinni jamlashlikka buyurdi. Musulmonlar mag'lub bo'lganiga bor yo'g'i 3 kun bo'lgan edi. Munofiqlarni boshlig'i bo'lgan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul, "Ya Rasululloh, men ham sizlar bilan birga chiqaman" deb keldi. Mana avvalgi darslarda aytib o'tgan bo'ldik. Musulmonlarni Uhudga chiqqandagi adadi askarini 1000 kishi edi. Lekin mana shu Ubay ibn Salulni qilgan ishi bilan 300 ta odam qaytib ketgan edi. Bu faqatgina musulmonlarda shijoatini pasaytirish, ularni ruhini tushirishligi uni maqsadi. Endi bu munofiq payg'ambarimizga "Men ham sizlar bilan birga chiqaman" deb kelganida payg'ambarimiz uni chiqishligini xohlamadi va aytdilarki, "Men bilan faqatgina Uhudga chiqqan kishilar chiqadi" dedi. Shunday qilib musulmonlar mag'lub bo'lgan hollarida, qiyin bo'lgan holatiga qaramasdan, aksariyati jarohatlangan, yaralangan bo'lishiga qaramasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hukmiga labbay deyishdi. Mushriklar orqasidan chiqishdi. Aksariyati jarohatlangan dedik, hatto ba'zi kishilarni tuyalarga ko'tarib o'tkazib qo'yilindi. Jarohat og'irligidan. Qiyin bo'ldi, lekin itoat qilishdi. Mushriklar Abvoda turarkan musulmonlar qo'shinni jamlab yana chiqib kelayotganini eshitib qo'rqishdi. Ya'ni bor yo'q 3 kun bo'ldi mag'lub bo'lganiga musulmonlar. Shu 3 kunda ichida o'zlarining ishini tartibga keltirib, orqasidan quvib chiqishligidan ular xavotirga tushdi. Jang qilishni xohlashmadi. Agar musulmonlar kelsa, Quraysh jang qilmasdan qaytib kelsa, butun arablarning o'rtasida Muhammad qo'shin bilan Qurayshni oldiga kelganida Quraysh qochib ketdi degan gapni xohlashmadi-da, musulmonlarni ortlariga qaytarishlik uchun Mu'bid al-Huzoi ismli kishini jo'natib aytdiki, "Sen borib Muhammadni qo'rqit. Odamlar to'planib yana ustingizlarga kelyapti deb qo'rqit, ular bu yoqqa kelishlik niyatidan qaytsin." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinadan chiqib borarkanlar Mu'bid al-Huzoi yo'lda uchradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va musulmonlar undan mushriklar haqida so'raganida ular aytdiki, "Odamlar yana jamlanib ustingizlarga kelyapti. Odamlar ustingizlarga jamlanib kelyapti, qo'rqinglar" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Hasbunalloh. Bizning hisobimiz Allohning qo'lida. Ya'ni davom etinglar qayerda" dedi. Musulmonlar Hamroul Asad degan joyga borib kutib turishdi. Ya'ni Mu'bid al-Huzoiyni gapi agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, mushriklar qaytib kelishligi kerak edi. Lekin mushriklar qaytib kelishmadi. Ular Makkaga qarab ketishdi. Musulmonlar Hamroul Asadda 3 kun ularni kutib turishdi. Lekin hech kim kelmadi va butun arablar Muhammad alayhisalom ularning ortidan qo'shin bilan borganligi va Quraysh qo'rqib qaytib ketganligini eshitguncha turishdi, so'ngra qaytishdi. 50 ta kamonchi payg'ambarimizning hukmiga xilof ish qildi, g'alaba mag'lubiyatga aylandi. Mana endi mag'lub bo'lib turgan musulmonlar, qiyin bo'lsa ham, og'ir bo'lsa ham, Rasulullohning so'ziga itoat qilib chiqishdi, Alloh taolo mag'lubiyatini g'alabaga aylantirib berdi. Alloh taolo Qur'oni Karimning Oli Imron surasida 139-oyatdan 175-oyatigacha Uhud g'azotiga ta'liqlarni tushirdi. Astagfirullah billah. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين ان يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله suslashmangiz va Uhud jangidagi mag'lubiyat sababli g'amgin bo'lmangiz. Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsangizlar, sizlar ustun bo'lguchidirsizlar. Agar bugun Uhudda sizlarga jarohat yetgan bo'lsa, Badr jangida u qavmga ham xuddi shunday jarohat yetgan. Ya'ni musulmonlar Uhudda 70 tasi shahid bo'lgan bo'lsa,
Uhud'dan avvalgi Badr g'azotida müşriklerden 70'tasi qatil bo'lgan edi, 70'tasi asir tushgan edi. Endi nima uchun bu mag'lubiyat bo'ldi? Va tilkal ayyamu nudaviluha baynan nas va liya'lamallohu allazina amanu va yattakhidha minkum shuhada wallohu la yuhibbu zolimin. Nima uchun bu mag'lubiyat bo'ldi? Toki ibrat bo'lsin deb va Alloh haqiqiy iymon keltirgan kishilarni bilishi hamda oralaringdan shahidlarni saralab olishi uchun bu kunlarni, ya'ni g'alaba bilan mag'lubiyatni odamlar orasida aylantirib turamiz. Demak, rostgo'ylarni kazzoblaridan, haqiqiy iymonlilarni munofiqlardan ajratishlik uchun Alloh taolo g'alabani u tomonga yo bu tomonga almashtirib turadi. Agar doim g'alaba bo'laversa, ajratib bo'lmaydi. Wal yumahhisallohu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Va toki Alloh iymon keltirgan zotlarni gunohlardan poklash va kofirlarni halok qilish uchun bu kunlarni o'rtalarda aylantirib turadi. Ey mu'minlar, yoki Alloh sizlarning ichingizdan kim haq yo'lda kurashganu, kim sabr toqat qilganini mutlaqo bilmay turib jannatga kiramiz deb o'yladinglarmi? Biz sizlarni g'alaba bilan mag'lubiyat bilan sinamasdan turib jannatga kirib ketamiz deb o'yladinglarmi? Walaqad kuntum tamannawnal mauta min qabl an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. O'limga ro'baro bo'lishingizdan ilgari uni orzu qilgan edingiz. Ya'ni ana shu Uhuddagi mag'lubiyat bo'lgunga qadar shahidlikda hammalar xolagan edinglar. Mana endi ko'rib turibsizlar. Mana endi Uhudda uni o'z ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz. Endi quyida Mus'ab ibn Umayr roziyallohu anhu qo'lidagi bayroqni mushriklar chopib tushirgan paytda, ikkala qo'li chopilgan paytda aytgan so'zini Alloh taolo Qur'onda oyat bilan nozil qildi. Mus'ab ibn Umayr nima degan edi? Qo'li chopilganda va ma Muhammadun illa rasul degan edi. Muhammad kim? Bitta payg'ambar degan edi. Chunki qo'li chopilishligidan avval Rasululloh chuqurga tushib ketganida shayton Muhammad o'ldirildi deb qichqirgan edi. Shunda Muhammad alayhisalom o'ldi deb o'yladi-da Musab, o'lgan bo'lsa nima bo'pti? U ham bitta payg'ambar. Undan avval ham payg'ambarlar o'tgan degan edi. Mana shu so'zini Alloh taolo Qur'onda oyat qilib nozil qildi. Va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa immata aw qutila qalabtum ala aqabikum va man yanqalib ala aqibayhi falan yadurrallohu shay'a va sayazillahu shakirin. Muhammad faqat bir payg'ambar xolos. Undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgandir. Bas agar u vafot qilsa yoki o'ldirilsa ketingizga, ya'ni kufrga qaytib ketasizlarmi? Kimda-kim ketiga qaytib ketsa Allohga biron ziyon yetkaza olmas. Alloh esa shukr qilguchi bandalarni munosib mukofotlaydi. Muhammad rasul bo'lgan bo'lsa dindan qaytib kelsalar o'zingizlarga zarar bo'ladi. Har bir jon faqat Allohning izni bilan va aniq belgilab qo'yilgan muddatda o'ladi. Ya'ni rizq yozilgan, qancha umr ko'rishligi Alloh taolaning ilmi azalisida. Kim dunyo savobini istasa, ya'ni o'lja istab kirsa, albatta unga o'sha narsani istaganini berurmiz. Kim oxirat savobini istasa, unga da istagan narsasini berurmiz va shukr qilguvchilarni mukofotlaymiz. Mana endi jangda o'ziga berilgan taliqlar. Valaqad sadaqakumullohu va'adahu iz tahussunahum bi'izni. Alloh o'z va'dasining ustidan chiqdi. Agar sabr qilsanglar, itoatda bo'lsanglar, Alloh taolo bizga 3000 ta yoki 5000 ta farishtani yordamga tushiradi deb payg'ambarimiz va'da bergan edi. Alloh o'zini va'dasini ustidan chiqdi. Sizlar uning izni bilan kofirlarni qira boshladingiz. Jangni avvalida g'olib bo'ldinglar. To' suskashlik qilib, payg'ambarning amri farmonlari borasida talashib tortishgan va Alloh sizlar yaxshi ko'rgan narsani, ya'ni g'alabani ko'zingizga ko'rsatib qo'ygandan keyin payg'ambarning amridan bosh tortgan paytingizgacha bu ustunligingiz davom etdi. Orangizda dunyo istagan kishilar ham, oxirat istagan kishilar ham bordir. Sahobalardan biri aytadi: "Shu oyatlar tushishlikdan avval Rasululloh bilan birga g'azotga chiqqanlarni hammasini oxiratda istab chiqdi, derdim men", deydi. Endi oramizda dunyo o'lja deb chiqqanlar ham bor ekan. Mana shu oyat nozil bo'lganda keyin bildik, dedi. Ya'ni insonlarning qalbidagi narsani Alloh taolo mana shu oyatlar bilan kashf qildi.
ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللّٰهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ So'ngra sizlarni imtihon qilish uchun ularning ustidan g'alaba qilish o'rniga mag'lubiyat tomonga burib yubordi. Endi gunohlaringizni afv qildi. Alloh iymon egalariga fazl-u marhamat sohibi bo'lgan zotdir. Mana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chuqurga tushib ketganida Muhammad o'ldi deb shayton qichqirganida musulmonlarning ba'zilari qochib ketganida. Hatto qochib Madinaga yetib borishganida. Ana shu qochganlar ichida Usmon roziyallohu anhu ham bor edi. Ahli fitna Usmon roziyallohu anhuga ayblarni qo'yib, sen Uhud kunida Rasulullohni tashlab qochib ketganlardansan deb malomat qilishganida Usmon roziyallohu anhu aytadi: "Alloh biz haqimizda, ya'ni Uhud kuni qochib ketganlar haqida valaqada afa ankum, Alloh sizlarni afv qildi" degan oyat tushirgan. Alloh bizni afv qilgan deb javob berdi. Ey mu'minlar, hech kimga boqmay, jang maydonidan chiqib ketgan paytingizni eslang. Holbuki payg'ambar ortingizda sizlarni chorlamoqda edi. Bas sizlar ketgan narsa va sizlarga yetgan narsaga xafa g'amgin bo'lmasligingiz uchun Alloh sizlarga g'am ustiga g'am berdi. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Sirat ilmi Qur'onni juda katta qismini tushunishligimizga yo'l ochadi. Chunki Qur'onda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hayoti haqida oyatlar nozil bo'lar ekan, demak bu Qur'onning katta qismi. Siratni o'rganishlik bilan Qur'onning katta qismini tushunamiz. So'ngra bu g'amning ketidan sizlarga bir orom uyqusini tushirdi. U sizlardan bo'lgan bir toifa kishilarni qamrab oldi. Boshqa bir toifa, ya'ni munofiqlar esa Alloh haqida noto'g'ri, dinsizlarcha badgumon qilib, o'z jonlarining g'amiga tushib qoldilar. Munofiqlarning so'zi qanday bo'ldi? Ular endi biz uchun hech qanday g'alaba bo'lmaydi deyishadi. Aytinga Muhammad alayhisalom, butun ish Allohning qo'lida. Ular sizga oshkor qilmaydigan narsani munofiqligini yashiradilar. Aytinga Muhammad alayhisalom, ya'ni mushriklar aytishdiki, agar ixtiyor o'zimizning qo'limizda bo'lganda shu yerlarda qatl bo'lmagan bo'lar edik. Degan so'ziga Alloh javob berdi. Aytinga Muhammad, agar uylaringizning ichiga berkinib olganingizda ham o'ldirilishi Alloh tomonidan hukm qilingan kishilar shubhasiz halokat joyiga kelgan bo'lar edilar. Sizlar qo'rqib qochib ketganingizlarga yoki jangga chiqmaganingizlarga tirik qolmadinglar. Alloh taolo sizlarga o'limni yozmagan uchun tirik qoldinglar. Agar o'lishlik peshonalarga yozilgan bo'lganida, uylarga kirib berkin olganingizlarda ham qatl qilingan bo'lardilar. Tabima rahmatin minallohi lintalahum. وَلَوْ كُنْتَ فَضْضًا غَلِيظَ الْقَلْبِ فَلَمْ تَفَضُّ مِنْ حَوْلِكَ Mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga osiy bo'lib payg'ambarimizni tashlab ketishdi. Endi payg'ambarimiz har qancha sahobalarni malomat qilsa, ularni koyisi haqqi bor. Lekin payg'ambarimiz ularni afv qildi. Ularga qattiq gapirmadi. Alloh aytadi: "Ey Muhammad, Alloh tomonidan bo'lgan bir marhamat sababli ularga, ya'ni sahobalarga yumshoq so'zli bo'ldingiz." Shuncha ayib ish qilishgan bo'lsa ham payg'ambarimiz yumshoq gapirdi. Agar qo'pol, qattiq dil bo'lganingizda edi, albatta atrofingizdan tarqalib ketgan bo'lardilar. Shunchalik musulmonlar payg'ambarimizni qiyin holatda tashlab ketganiga qaramasdan payg'ambarimiz afv qildi sallallohu alayhi vasallam. Mana shu noto'g'ri ishni qilgan sahobalarga nisbatan Alloh taolo payg'ambarimizga qanday muomala qilish kerakligini o'rgatyapti. Biz kechira olmaymizmi bir odamni? Ozgina bir ixtiyordan tashqari ayb bo'lsa kechira olmaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni, ya'ni halokat o'rnida qolib ketdi. Sahobalar tashlab ketib qolishdi. Rasulullohning muborak yelkalariga bitta, boshlariga bitta zarba shuti qilish bilan yuziga tosh bilan urdi. Mana shunday aziyatlarni tortib turib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga muloyim bo'ldi. Fa'fu anhum واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين بس ularni kimni sahobalarni bas ularni afv eting ular uchun Allohdan mag'firat so'rang va ajib hukm qildi va ishlaringizda maslahat soling qaranglar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Uhudga chiqishlikda payg'ambarimiz rahmati yo'q edi Tushini aytib bergan edi. Qilichimda egilinlikni ko'rdim. Sigirni so'yilganini ko'rdim.
Savutim için kirip getirdiğini gördüm. Meni rayim Madinada kalış degenidi. Lekin sahabalarını maslahatı bulan, kıstığı bulan Peygamberimiz çıktı. Bergen maslahatları notoru buldu. Hop, şu notoru maslahat bu koyanı güçün kaytın maslahat kımayın dedi mi? Allah Teala aytdi, ularga endi ve işleringizde ularga maslahat salın. Maslahatta barakat var buradalar. Ömer ibn Hattab raziyallahu anhu erkeklerde üçge böledi. Erkeklerde üçge böledi. Hakiki kamil erkek. Bu kim? Müşkülanı hal kılıçlıkka özünü fikri var. Özün kellesi işledi. Yani maslahatta mı olaydı? Ana, toluğu erkek. İkincisi, müşkülanı hal kılıçlıkka akli yetedi. Lekin maslahat olmaydı. Yani üçüncüsü, müşkülanı hal kılıçlıkka akli yemeyed miydi? Maslahat olmaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah dolayı yaptı. Sahabalarınızda maslahat salıydı. Şundan malum buladı ki, hiç kim maslahat alışlıkka kattalıklı mıydı? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hayatını okuduğun bu sefer, cüde köp orunları da sahabalar kendi Peygamberimizin maslahat bölgen, eğer cöyeli fikir bölgen bu sefer, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فَبِإِذْنِ اللّٰهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ İki cemaat toqnashgan kun, sizlarga yetgan musibat Allohning izni irodasi bilan ve haqiqiy mu'minlarni bilish uchun hamda nifoq yo'liga kirgan kimsalarni aniqlash uchun bo'ldi. Ularga kelinglar, Alloh yo'lida jang qilinglar yoki hech bo'lmasa bizning sanog'imizni ko'paytirish bilan dushmanni daf qilinglar desa, agar jang bo'lishini aniq bilganimizda-ku, sizlarni ortingizdan borgan bo'lar edik deyishadi. O'sha kuni ular iymondan ko'ra kufrga yaqinroq edilar. Ular og'zida, ko'ngillarida bo'lmagan narsalarni gapirmoqdalar. Alloh esa ularning yashirin sirlarini juda yaxshi bilguchidir. Mana endi Alloh taolo Uhud kunida shahid bo'lgan kishilar haqida Qur'onda nima dedi? Wala tahsabannallazina qutilu fi sabilillahi amwata. Alloh yo'lidagi jangda o'ldirilgan zotlarni hargiz o'liklar deb o'ylamang. Yo'q, ular tirikdirlar. Allah tirik deyapti shahidlarni. Ular tirik. U zotlar Alloh o'z fazli karami bilan bergan ne'matlardan xushnud bo'lgan hollarida bahramand bo'lmoqdalar va hali ortlaridan yetib kelmagan birodarlariga hech qanday xavf xatar yo'qligi va g'amgin bo'lmasliklari haqida xushxabar bermoqdalar. Abdulloh ibn Harom roziyallohu anhu, Jobir ibn Abdullohning otasi Uhudda shahid bo'ldi. Ko'p qiz farzandlari qolgan edi. Bir dona o'g'il bor, Jobir ibn Abdulloh. O'g'liga Uhudga chiqib ketyapti, men shahid bo'laman bugun dedi. Shuni sezyapman dedi. Qarzlarimni to'lab qo'yib olam dedi. Qizlarimga yaxshi muomala qil dedi va shahid bo'ldi. Jobir ibn Abdullohga payg'ambarimiz kelib, u kishiga qalbiga tasalli bo'lishi uchun, ko'ngli ko'tarishi uchun "Ey Jobir, xursand bo'ling" dedi. Alloh kimga gapirgan bo'lsa, parda ortidan gapirgan. Lekin siz otangizga bevosita to'g'ridan to'g'ri so'zlab dedi. Siz otangizga Alloh jannatda tiriltirib, to'g'ridan to'g'ri so'zlab, ey banda orzu qil dedi. Abdulloh ibn Harom nima orzu qildi? Parvardigor meni tiriltir dedi. Dunyoga qaytar dedi. Seni yo'lingda yana shahid bo'laman dedi. Alloh aytdi, mendan so'z ketgan, undan, ya'ni dunyodan chiqqanlar qaytib unga kirmaydi deganman. Abdulloh ibn Harom aytdi, unday bo'lsa Parvardigor, men topgan saodatni birodarlarim yetkizgin dedi. Ya'ni qanday saodatda turganligimni xabarini yetkizgin deganida Alloh taolo mana shu oyatlarni nozil qildi. Farihina bima atahumullohu min fadlihi va yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim alla xawfun alayhim va lahum yahzanun. U zotlar Alloh o'z fazli karami bilan bergan ne'matlardan xushnud hollarida bahramand bo'lmoqdalar. Ya'ni ular tirik. Allohning marhamatida ular va ortlaridan keladigan birodarlarga hech qanday xavf-xatar yo'qligi va g'amgin bo'lmasligini xabarni bermoqdalar. Nihoyat taliqning nihoyasi 175-oyat. Innama zalikumush shaytonu yukhawwifu awliya'a. فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ Albatta, o'sha sizlarni vasvasaga solmoqchi bo'lgan shaytonning o'zidir.
u sizni, u sizlarni o'zining do'stlaridan, ya'ni kofirlardan qo'rqitmoqchi bo'ladilar. Bas agar mu'min bo'lsangizlar, ulardan qo'rqmangiz, mendan qo'rqingiz. 139-dan 175-chi bo'lgan Oli Imronning oyatlari Uhud g'azoti haqida nozil bo'ldi. Uhud g'azoti nihoyasiga yetdi. Bir oy o'tishi bilan Banu Asad qabilasi Madinaga hujum qilishga harakat qilib qoldi. Chunki atrofdagi qabilalar musulmonlar Uhudda mag'lub bo'lishdi, ular zaif, ularga hujum qilishga qulay fursat deb harakatga kelib qolgan edi. Ana shulardan Banu Asad qabilasi. Ularni Tulayha ibn Xuvalid al-Usli boshligida Banu Asad qabilasi hujumga tayyorgarlik ko'rdi. Bu kishi Tulayha ibn Xuvalid keyinchalik payg'ambarlikda da'vo qilib chiqdi. Murtadlarga qarshi bo'lgan jangda Xolid ibn Valid uni yengib mag'lub qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ana shu Banu Asad qabilasiga Abu Salama roziyallohu anhu boshligida 150 kishilik otliq qo'shin tayyorladi. Ular to'satdan ularga hujum qildi, ularni bu niyatidan qaytardi. Ulardan o'ljalarni olib Madinaga qaytib kelishdi. Shuningdek, Makkaga yaqin bo'lgan joydagi Huzayl qabilasi ham Madinaga hujum qilishlikka odam to'playotganligi xabari keldi. Xolid ibn Sufyon al-Huzali. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu xatarni avvalo yo'q qilishni xohladi. Sahobalarning ichidan Abdulloh ibn Unays ismli kishini tanlab oldi. Bu kishi nihoyatda aqlli, zirek, hushyor va quvvatli kishi edi. Abdulloh ibn Unaysni chaqirdida, siz menga borib Xolid ibn Sufyon Huzliyni agar fursat topsangiz, imkon topsangiz qatl qilib keling dedi. Ya Rasululloh, men Xolid ibn Sufyonni tanimayman. Qanday uni bilib olaman kimligini deganida, uni ko'rgan paytingizda qalbingizga qo'rquv to'ladi dedi. Abdulloh ibn Unays roziyallohu anhu subhanalloh dedi. Men hech qachon odamdan qo'rqqan emasman dedi. Lekin Rasulullohning shu so'ziga ishondim, chiqib ketdim dedi. Makkaga yaqin bo'lgan joydagi mana Huzayl yerlar. Madinadan Makkagacha piyoda keldi. Qo'lida hech qanday qurol yo'q, faqatgina bir xanjarini yashirib olgan edi o'zi bilan. Endi bir odam yolg'iz sahroda ketayotgan bo'lsa, hech kim undan xavotir olmaydi, hech kim unga bir parvo ham qilmaydi. Xullas, ana shu Huzayl yerlarga yetib keldi. Dondan ko'tarilib pastga qaraganida ikkita ayol bilan bir kishi bir chodirda turganini ko'rdi. Ko'rdida qalbiga qo'rquv kirdi. Ha, mana shu kishi Xolid ibn Sufyon ekan dedi-da, sekin yurib bordi. Abdulloh ibn Unays aytadi. Xolidni ko'rib, ustiga yurib ketayotgan paytimda asr vaqti kelib qoldi deydi. Agar to'xtab namozni o'qiyotgan bo'lsam, u odam mendan qochib ketishi yoki men topolmay qolishim mumkin dedi. Shuning uchun yurib ketayotib asr namozini o'qidim deydi. Abdulloh ibn Unays Xolid ibn Sufyonning oldiga keldi. Xolid kimsan deb so'radi. Abdulloh ibn Unays nihoyatda bir hushyor, zirak odam edi. Men g'uzo odamman dedi. Xuzoa qabilasini hamma arablar Xuzoa deb atashar edi. Xuzoaliklar o'zlarini g'uzoa g'i bilan aytishar edi. Abdulloh ibn Unays hozir agar men Xuzoa odamman deb g'i bilan aytib qo'ysa, yolg'onchiligi ma'lum bo'lib qolardi. Ya'ni aytdik bu kishini zirak bo'lganda. Men g'uzoa odamman dedi. Muhammadga qarshi qo'shin to'playapsan ekan, senga yordam bergani keldim dedi. U ha, mayli dedi. Oldida qoldim, yonimda hech qanday qurolim yo'qligidan xotirjam bo'ldi. Ozgina suhbatlashib xotirjam bo'lib qolganda ayollar chiqib ketgandan xanjarimni oldim, bir necha zarbalarni berdim. Halok bo'lganligini bilgandan keyin shoshilib chiqib ketdim deydi. Ayollar qaytib kelsa, Xolid ibn Sufyon mayit holda yotibdi. Dod solib u yoqqa yurishdi, bu yoqqa yurishdi. Abdulloh ibn Unays qochib ketgan edi. Hamda bu Huzayliklar bizi yerimizga kelib, bizni sayyidimizni qatl qilib ketibdimi? Demak, biz Madinaga kuchimiz yetmaydi ekan dedi-da, Madinaga hujum qilishdan fikridan qaytishdi. Abdulloh ibn Unays roziyallohu anhu Madinaga kirib kelayotib, Rasulullohni ko'rib tabassum qildi. Payg'ambarimiz aflaha vajhuka ya Abdulloh ibn Unays deganida aflaha vajhuka ya Rasululloh, qataltu, qatl qildim dedi. Bitta kishini qilgan harakati bilan butun boshli qabilani Madinaga hujum qilishiga oldi olindi. Bu sariya bir dona odam qatnashgan bo'lsa ham Abdulloh ibn Unays sariyasi deb nomlanadi.
Mana shu vaqtda Amr ibn al-As bu paytda kufrda bo'ladi, Habashistonga tijorat bilan boradi. Amr ibn al-As Najoshiyni oldiga sovg'a salovlarni olib kirib beradi. Shu vaqtda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Habashistonga Amr ibn Umayya Zumriyni yuborgan bo'ladi. Amr ibn Umayya Zumriy Habashistonda hijrat qilib ketgan Abu Sufyon ibn Harbning qizi Ummu Habiba Romla binti Abu Sufyon eri Abdulloh ibn Jahsh vafot qilib beva qolgan bo'ladi. Ummu Habibaga uylanishi uchun payg'ambarimiz Amr ibn Umayyani xutba qilishligiga yuborgan bo'ladi. Tushunarli bo'ldi. Demak, Amr ibn Umayyani Najoshiyga Habashistonga jo'natib payg'ambarimiz Ummu Habibaga sovchi qilib borishligi uchun. Amr ibn Nos bu vaqtda sovg'a salomlarni Najoshiyga berib turdi, Amr ibn Umayyani ko'rib qoldi. Amr ibn Nos aytdi Najoshiyga, senga bergan sovg'alarim evaziga u Amr ibn Umayyani menga asir qilib tutib ber, men Makkaga olib ketaman uni dedi. Deganda Najoshiy, mana aytganmiz, Ja'far ibn Abi Talib qo'lida iymonga kelgan edi. Amr ibn Nos talabidan jahli chiqib avvallari Nomusul Akbar, ya'ni Jibril farishtasi Musa alayhissalom oldiga kelar edi. Endi bu farishta Muhammad oldiga kelyapti. Muhammadni elchisini tutib ber deysanmi menga dedi. So'ngra Najoshiy Amr ibn Osga vahiy nima, payg'ambar kim, Jibril kim, tushuntiraverdi. Allohning taqdiri bilan Amr ibn Os Najoshiyni qo'lida iymonga keldi. Subhanalloh. O'zini urug'idan, o'zini qabilasidan, Qurayshdan payg'ambar chiqqanda kofir bo'lib turgan Amr ibn Os Habashistondagi bir Habashni qo'lida iymonga kelyapti. Allohning taqdiri. So'ngra bu kishi Makka fathidan oldin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga musulmon bo'lib hijrat qilib keladi Amr ibn Os roziyallohu anhu. Ummu Habiba payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga turmushga chiqishga rozi bo'ldi. O'zini urug'idan Xolid ibn Said ibn al-Osni vakil qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tomonidan esa Amr ibn Umayya vakil bo'ldi. Nikohni birodarlar Najoshiy o'qib berdi. Nikoh xutbasini Najoshiy o'qidi. Mahriga 4000 dirham belgiladi. So'ngra Najoshiy payg'ambarimizga va Ummu Habibaga valima qilib berdi. Ummu Habiba Ubaydulloh ibn Jahshga turmushga chiqqan edi. U kishi vafot qilgan deyiladi. Yana ba'zi rivoyatlarda Nasroniy diniga o'tib ketgan edi deyilgan. Alloh xala. Mana shu muddatda Uhud bilan Xandaq o'rtasida bo'lgan voqealardan yana biri Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zaynab binti Jahshga uylandi. Zaynab binti Jahsh Zayd ibn Xorisani ayoli edi. Zayd ibn Xorisa payg'ambarimizni asrandi o'g'li edi. Darsni avvalida aytib o'tganmiz. Zayd ibn Xorisa yosh yigitlik paytida Hadicha onamiz payg'ambarimizga Zaydni hadiya qilgan edi. Zaydni otasi istab bolasini qul bo'lib sotilib ketganini eshitib, Xorisa payg'ambarimizdan sotib olmoqchi bo'lganida payg'ambarimiz sotmayman degan edi. Zaydga ixtiyorni beramiz, agar sizlar bilan ketishni xolasa, shunday ketaveradi, agar men bilan qolishni xolasa, qolaveradi degan edi. Shunda Zayd ibn Xorisa qul bo'lib payg'ambarimizning qo'lida qolishni ixtiyor qilgan edi. Otasi, "Ey bola, esingni yo'q, qul bo'lib qolasanmi?" deganida, Allohga qasam, Muhammad menga qilgan muomalasini ota-onam ham qila olmaydi deb javob bergan edi. Payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatini ko'rib, payg'ambarimiz Zaydni ozod qilgan edi. Hamda butun Qurayshga, "Zayd mening o'g'lim, mendan keyin meni merosxo'rim bo'ladi" degan edi. Demak, tabanni meni o'g'lim deb e'lon qilgan edi. Zayd ibn Xorisa Zaynab binti Jahsh bilan yashashni xohlardi, lekin Zaynab xohlamasdi. Zayd Zaynabning javobini bergandan keyin payg'ambarimiz Zaynab binti Jahshga uylandi. Ya'ni o'zi tabanni meni o'g'lim deb qo'ygan asrandi o'g'lini ayolga uylandi. Va bu narsa shariatda meni o'g'lim deb qo'yishligi haqiqiy o'g'liga aylanib qolmasligiga dalil bo'lishi uchun Alloh taolo Qur'onda oyatlarni nozil qildi. Falamma qada zaydun minha watara zawwajnakaha likay la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qada minhunna watara wa kana amrullohi maf'ula.
Demek insan bakıvasa bir balanı, hiç kaçan o bakkan balası özünü sülbüden, özünü ayarıdan boğan bala katarı da bu muydu? Ayet ya kulak salamız. Bas kaçan ki Zayd undan, yani Zeynep'ten hacetini ada kılgeç, yani onu talak kılgeç. Biz Muhammed Aleyhisselam sizini Zeynep'e onge üylendirdik. Ta ki müminlerge asrandı balaları öz hatınlarından hacetlerini ada kılışgeç, yani onların talak kılışgeç, onların hatınlarına üylenişleri de tenginlik bulması için şunday kıldık. Ve Allah'ın emri iradesi kılın gücü buldu. Şuna bir bol da Allah da olayı yaptı. Biz sizi onge nikahladık dedi. Eğer bu nasıl Allah'ın şeriatı da haram bugene de elbette bu iş kılınmayan bulardı. مَا كَانَ عَلَى النَّبِيِّ مِنْ حَرَجٍ فِي مَا فَرَضَ اللّٰهُ لَهُ سُنَّةَ اللّٰهِ فِي الَّذ۪ينَ خَلَوْ مِنْ قَبْلِ وَكَانَ عَمْرُ اللّٰهِ قَدَرًا مَقْدُورًا Allah peygamberge farz kılgen narsada unge biron tenglik bulmaz. Yani Allah buyurdu mu? Üylenin Zeynep binti Cahşke de. Demek bu işte hiç kandı tenglik yok. Bu ilgari ötken peygamberler hakkıdaki Allah'ın yolu kanunudur. Allah'ın emri iradesi takdiri azal oldu. Başka ayet ayetedi. Ve asrandı balalarınızı öz balalarınız kılgen emastır. Asrandı balalarınızı öz balalarınız kılgen emastır. Bu asrandılarınızı bala deyişleriniz sizlerinin ağızlarınızdaki sözünüzdür. Yalnız Allah hakikaten aytur ve onun özü hak hidayet kılır. Eğer bu benim oğlum deyip koysayla, özünü oğlu deyip bu kaladiyan bu gene de Zeynep'ni, Zeyd'in harısa cevabını vergenden ki Peygamberimiz üylenişi mümkün bu masada. Udu'uhum li abaihim. Ularını, asrandı, bakvalingen balalarını öz ataları ismi bilen çakırıylar. Şunu alayım mı? Eğer atası bilinse bu falancının balasıdır, aytılınsın. Ularını öz ataları ismi bilen çakırıylar. Şu Allah nazizde doğruluğdur. Endi eğer onların atalarını bilmeseğinizler kimliğine. O halde onlar sizlerinin dini biraderleriniz ve dostlarınızdır. Kılgen hatalarınız sebeple sizler için günah yoktur. Lekin köngülleriniz bilen kas kılgenlerse de yine günahkar bulursuzlar. Allah mağfiretli, mihriban bulgen zattır. Demek bana şu ayetler bilen asrandı oğlu Zeyd ibn Harisa'nın ayalığı üylengenliği Allah tomonidan buyruq ekanligi shu oyatlardan ma'lum bo'ldi. Demak, boqvolingan farzand agar otasi kimligi ma'lum bo'lsa, bu falonchining bolasi deb o'zini otasini atablanishlik kerak bo'ladi. Agar otasi ma'lum bo'lmasa, birodaning falonchi deb qo'yiladi. Zaynab binti Jahsh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan vafot qilgan payg'ambarimiz vafot qilguncha birga yashadi. Hijratning 20-yilida Zaynab binti Jahsh onamiz vafot etdi. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu janozasini o'qidi.